Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, azizlarim, aziz aka-ukalarim, opa-singillarim, hamyurtlarim, hamshaharlarim, musofir yurtda yurgan yurtdoshlarim, barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Allohning rahmati va barakati bo'lsin. Azizlarim, 2021 yil 26-noyabr haftaning juma kuni kunlarning sultoni Sayyidul Ayyom juma, ayyomingiz muborak bo'lsin. İnşallah ushbu haftaning juma kuni barchamizga qutluq kelsin. Barchangizga umringizga barokat tilayman, ishlaringizga rivoj tilayman. Xonadonlaringizga tinchlik, totuvlik, farovonlik, dasturxonlaringizga qut baraka tilayman. İnşallah bu juma ayyomimiz bir saodatli, xayrli, fayzli o'tsin, nasib qilsa. Alhamdulillahi robbil alamin. Juma ayyomiga yetganimizga Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Allohumma solli ala sayidina va habibina Muhammad. Allohumma solli va sallim va barik ala nabiyina Muhammad. Azizlarim, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Kanaldan uzoqlashmangizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.